Telbaman. Ey kuyov bola, qancha kutish kerak sani? Qancha kutdingiz mani? Ha, bir soatdan beri o'tiribman barsa sani kutib. Akasi nimaga chaqiribdi sani? Kechasi 10da. Manimcha sani kunduzi chaqirganda san adashyapsan. Shahboz. Man molman va. Ha, kunduzi telefon qildim. Qanaqadir shovqin joyda ekan, kechasi ekan, hammasini gaplashib olamiz. Ishon, bugun hammasi ishdik. Zo'r bo'ladi. Mana qara, Oybek. Nimagadir ko'nglim g'ashda o'rtoq. Ne qo'yaveramizmi? Qo'rqyapsan. Yoki mani baxtimga qarshimisan sen? Yo'q, kechasiligiga g'alatida, tushunyapsanmi? Iltimos. Baxtli bo'lishimni xohlaysan? Xohlayman. Mayli, xo'p. Gap ko'paytirma. Men pastda turaman, faqat tezroq tush. Ha. Xo'pmi? Ha, Kech qolma. Давай. Qalay? Чётко. Shahboz, bugun men shefman. Shu mashinani san minib, man orqada ketayman. O'tiring shef. Xizmatingizdamisiz? Обязательно. Ben seni beklemeden sevdim hem de derin. Sensizken bile içimde. Nimagadir ko'nglim g'ashda, tushunyapsanmi? Sen mani baxtimga qarshi bo'lyapsan, Yo'q, xolos. sani baxtingga qarshi emasman. Nimadir mani baxtimga yoqmay. Mayli yog'dir yana neki azoblaring bor. G'anim bo'lsin mayli qancha kazzoblaring bor. Tanim nimta qilsin neni qassoblaring bor. Yig'lamayman, yig'lamayman, ne qilsang qil, ey alçoq dunyo. Sevsam kimni ahmoqlarsiz kulib suyaman. Xiyonatga ko'z yosh to'kmam, kulib kuyaman. Sevsam kimni ahmoqlarsiz kulib suyaman. Xiyonatga ko'z yosh to'kmam, kulib kuyaman. Armonlarning yuki esa kulib o'laman. Yig'lamayman, yig'lamayman.